Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Alloh azza va jalla o'zini suygan bandalarini turli imtihonlar bilan, turli sinovlar bilan sinashda davom etar ekan. Bandaga biror bir qiyinchilik, musibat yetsa azizlar, bu bandani yomon ko'rganidan emas. Agar biror bir kishiga musibat yetishligi yomonlik bo'ladigan bo'lsa, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oilalariga hech qachon Alloh musibat bermagan bo'lardi. Zaynab onamizning quvonchli hayoti qayg'u bilan davom etdi. Abul Os va Zaynab onamizni birgalikda ko'rgan Ali degan o'g'illari go'daklik chog'ida kasal bo'ldi. Zaynab onamiz qo'rqib ketdilar. O'g'illari o'xtin nafas olar, yuzida o'lim alomatlari ko'rinib qoldi. Qo'rqib ketgan Zaynab onamiz birdan bittasini yuborib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boringlar, o'g'limni vafot etayotganini tezda xabarini aytinglar deb yig'ladilar. Bu xabar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yetib kelganda ularga qarab, albatta olgani ham Allohnikidir, bergani ham Allohnikidir. Uning nazdida har bir narsani ajali belgilangandir. Qizimga ayting, sabr qilsin va ushbu musibatdan faqat savob umidida bo'lsin dedilar. Bir oz vaqt o'tgandan keyin yana ikkinchi chopar kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda chaqirayotganini aytdilar. Rasulimiz alayhisalom borganlarida Zaynab onamiz qo'lidagi bolasini Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qo'liga ushlatib qo'ydi. Nabiralarini qo'liga olar ekan, qarasalar nabiralari bo'g'izida zo'rg'a nafas olar edi. Rasulimizning muborak ko'zlaridan yosh oqdi. Buni ko'rgan Sa'd radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bu nima hol? Nega ko'zingizdan yosh oqyapti?" Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Bu Allohning bergan rahmatidir. Alloh faqat rahm qilgan bandalarinigina rahm qiladi" dedilar. Va albatta bu ko'z yosh rahmdan ekanligini aytdilar. Ha azizlar, qaysi bobo o'z nabirasini o'limiga qarab tura oladi? Butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdek zot ham bunga chidab tura olmadilar. Ko'zlariga yosh oldilar. Qizlarining qayg'ulariga sherik bo'ldilar. Sabrga chaqirdilar va albatta u sabrlari orqasidan savob umidida ekanligini ham bildirdilar. Ha, Zaynab onamiz mana shunday musibatni boshidan o'tkazdilar. Zaynab onamiz bundan keyin yana ham qiyin ahvolga tushdilar. Xastaliklari kuchaydilar. Chunki hijrat qilib kelayotganda bolasini tushib ketishligi, qon ketishligi Zaynab onamizni og'ir kasallikka sabab qilib qo'ygan edi. Ha azizlar, jasoratlik, matonatlik bo'lgan Zaynab onamiz mana shunday sinovlarni ham boshdan o'tkazdilar. Bir paytlar onasidan ayrilib sinovga uchragan bu zaifa ayol otalaridan uzoq vaqt hijratda alohida yashagan, mushrik va kofirlarning zulm istamlariga sabr qilgan, erini iymonga kelmaganidan qalbida ezilgan, Allohdan iymonini so'ragan, otasi oldiga ketishlikda qancha zulmlarni ko'rgan bu ayol ko'z qorachig'i bo'lgan bolasidan ayrilish musibatiga ham sabr qildilar. Lekin o'sha hijrat asnosida yiqilishlari natijasida Zaynab onamizda xastalik kuchaygan edi. Va bu xastalik Zaynab onamizni to'shakka yotqizib qo'ydi. Oxiri kelib azizlar 8-hijriy sanada Zaynab onamiz xastaliklari kuchaydilar. Va mana shu yili Hadicha onamiz bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ko'zlariga quvonch, yuzlariga kulgu, tabassum va go'zal nabiralarini dunyoga keltirishga sabab bo'lgan Zaynab onamiz 8-hijriy sanada Dorul Fanodan Dorul Baqoga rihlat qildilar. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uchun og'ir ayrilish musibati bo'ldi. Zaynab radhiyallohu anhoni ta'ziyalarida o'zlari bosh qosh bo'lib turdilar. Qanday ham og'ir sinov azizlar. O'z farzandini ta'ziyasida turishligi, o'z farzandini janozasini o'qishligidan og'irroq qiyin imtihoni yo'q bu dunyoda. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Zaynab onamizni ayollar qo'liga topshirar ekan, ularni oldilariga kelib, eshik oldida turib, ularga qarab aytdilarki, "Ey yug'uvchi ayollar, o'ng taraflardan boshlanglar, oldin tahorat oldiringlar, keyin mana bunda qilinglar" deb qiladigan ishlarini aytdilar. So'ng ularga qarab, uni suv va sidr bilan 3 marta yoki 5 marta yuvinglar. Sidr bu sovunga o'xshagan narsa edi.
Ana undan keyin eng oxirgisida xushbo'ylik qo'shinglar. Ana bundan keyin forig' bo'lsangiz meni chaqiringlar dedilar. Sahobaga ayollar Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytgandek qildilar. Qizlarini suv bilan yuvdilar, sidr bilan yana pokiza qildilar, muattarladilar. Keyin Rasulimizni chaqirdilar. Shundan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallam oldilariga keldilar. O'zlarini hiqvalarini yechib berdilar. Hiqva bu erkaklarni pastki qismiga o'rab oladigan bir lungiga o'xshagan narsasi bo'lardi. Mana buni qizimga o'rab qo'yinglar, kafan qilinglar dedilar. Rasulimiz o'z liboslarini qizlariga kafan qilishliklari, qizlarni sharaflaganliklari edi. Rasulimizni hiqvalarini olib ayollar Zaynab onamizga o'rab qo'ydilar. Ana bundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari janozasini o'qib, o'zlari Jannatul Baqiy qabristoniga olib bordilar. Ko'zlariga quvonch olib kelgan qizlarini qabrga qo'yishlik uchun yuzlarida g'amginlik, ko'zlarida yosh ila Rasulimiz alayhisolatu vasallam qabrga tushdilar. Sahobalar aytadilarki, qabrga tushganda u zotni g'amli va mahzun edilar yuzlari. U yerdan chiqqanlarda yuzlari yorishganini ko'rdilar. Shunda u zot to'planganlarga qarab, men qizim Zaynabimni zaifligini o'ylagan edim. Allohdan qabrini kengaytirib qo'yishlikni so'radim. Alloh o'shanday qilib qizimga yengillik yaratdi dedilar. Shuning uchun u zotning yuzlarida xursandchilik paydo bo'lgan ekan. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qizlari Zaynab onamizni juda ham yaxshi ko'rardilar. Shuning uchun bo'lsa kerak azizlar, kim qiz ko'rsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qanaqa ism qo'yaylik desa, birinchi takliflari Zaynab bo'lar edi ekan. Hattoki Imom Muslimda Zaynab binti Abu Salamadan rivoyat qilinadiki, mening ismim asli Barra edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni Zaynab deb o'zgartirib qo'ydilar dedi. Zaynab binti Jahshning ismlari ham Barra edilar. Payg'ambarimiz alayhisallam uni ham Zaynab deb o'zgartirib qo'ydilar. Bu esa Zaynab onamizga bo'lgan muhabbatlari edi. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Zaynab onamizni qattiq yaxshi ko'rardilar. Shuning uchun ham Zaynab onamizni qizlari Umomani ham mana shunday sevardilar. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bir munchoq hadiya qilib kelib qoldi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'z munchoqni qo'llariga olar ekan, men ushbu munchoqni o'z ahlimdan bo'lgan men uchun eng suyukligimga beraman dedi. Hamma ayollar uni Abu Quhofani qiziga beradi deb o'yladilar. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni Zaynab onamizni qizi Umomani chaqirib bo'yniga taqib qo'ydilar. Ha azizlar, nabiralari Umomani ham xuddi Zaynabdek payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sevar edilar. Zaynab onamizning erlari Abul Os qayg'u va izdirobda qoldilar va ayollari Zaynab onamizni vafotidan 4 yil o'tib, Abul Os ham bu dunyoni tark etib Doril Baqoga rihlat qildi. Har ikkilardan ham Alloh rozi bo'lsin. Zaynab onamizning xulqidan barcha ayollarimiz xulqlanishlarini Alloh nasib qilsin.